Nima sababini sizlar bilan man Danujon. Videorolikimizda biz sizlar noso'z ham qanday kanal ekanligini bilib olamiz. Video boshlanishidan oldin albatta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Qani unda biz boshladik. Men har doimgidek ChatGPTdan so'radim va u menga javoban: Kanal haqida qisqacha: kanalda turli mavzulardagi videolar mavjud bo'lib, ular orasida qiziqarli savollar va muhokamalar, masalan, "Sizga qaysi fasl yoqadi?" kabi videolar, shorts videolar, "Layk, obuna esdan chiqmasin" kabi qisqa videolar, blogerlar haqida kontent, "Blogerlar без макияж" nomli videolar. Kanalda ko'proq qisqa videolar, shorts joylashtirilgan bo'lib, ular kundalik hayot, fikr mulohazalar va ijtimoiy mavzularni qamrab oladi. E, стоп, yana bir bor. U menga juda ham ko'p ma'lumot berdi-ku. Yana bir bor o'qib beraman. YouTube'da Nozizam degan kanal bor deb yozdim. YouTube'dagi Nozizam kanalining nomi Nozizam bo'lib, hozirda taxminan 2100 ming obunachiga ega va 150 dan ortiq videoni taqdim etgan, deb javob berdi ChatGPT. Xo'sh, короче, endi o'zlarini kanallarini ko'rsak. Xo'p, endi Nozizamni kanallarini ham ko'rib chiqdik. Короче, keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan men Darnovjon bo'ldim. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang va keyingi videoda kimning kanalini video qilib chiqarishimni yozib qoldiring. Hammaga xayr.